Yo, barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zaykboy. Sizlarni yangi videoda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun biz bilan birga Pixjon salomlashib qo'y. Yo, obunachilar nima gap be? Ichibsizlar, yuribsizlar, nima obuna bo'lmayapsizlar? Nimaga? Nimaga haqiqatan Pixjon qara. Nimaga? Bugun Raft Survival 3-qismi juda qiziqarli bo'ladi. Pixjon bilan olamiz. Pixjon aslahalarni tashab qo'ydim. Buni o'zim yig'ganman. Yangi konstruksiya yasash kerak. Men daraxtlar chopib chiqaman. Maksimalniga. Pix qaysi birini yasaymiz birinchi? Hozir qani kitobni beraman, Kitob ko'raydi ichida. qanaqalari. Obunachilar, sizlarga bitta zo'r yangiligim bor. Meni yangi kanal ochdim. Uni linki shunday tepachada turibdi, burchakda turibdi yoki oxirida ham o'sha videoni topsalaring bo'ladi. Hozir tepadagi burchakdagi videoni ustiga bosinglar, no videoni oxirigacha ko'rib kanallarga obuna bo'lib tashinglar. No Minecraftga uji asosiy kanalimizni ochdik, endi sifatli videolar chiqadi. Nima deding, Pix? Shunday. Hozir Aytbo'y biza allambalo zombi orqali bir bo'lar ekan. O'shani yasash kerak-da. O'shani hozir bitta narsasini yasab ko'raman. Adashmasam sudda ko'rgan edim mana. Mana qochishchi. Akulalarni yo'qotishdi, nimadir usuli yo'qmikan-a? Akulalarni o'ldirish kerak, boshqa hech narsa yo'li yo'q. Xo'p, akalar, bizda bitta ideya bor bizda, ya'ni orolni kengaytirib chiqish fikri yanadan. Ya akulalar urobdi. Ayo, mana bu kiyimni qolgan qismlarini yasamasak bo'lmas ekan. Nima, qanaqa kiyimi? Mana. O'ldirib qo'yadi o'zi. Spawn point shu. Mana. Nima qilib beradi bu? O'sha anaqa suvda ko'proq nafas olish, tezroq suzib, shunaqa xususiyatlarni beradi. Full set kiysiz, full set, uning uchun to'la kiyish kerak. Endi qancha vaqt olsa bo'ladi o'shani? Bilmayman, shuni ko'ramiz hozir. Do'stlar, videoni oxirigacha ko'ringlar, bu Raft Survival juda qiziq. Hamma ko'p narsalarni yasab bo'lamiz. Men tepiqi yoningga tepiqi suv tagiga paydo bo'lib qolyapman. Shu bug bo'lib qolganda akalar. No, to'g'ri. O, normal. Hozir ana sunduklarga zo'r narsa bo'ladi, sunduklarga. Qochib turib pushka. Sunduklar. Hozir pushkani olib turing. Pix ustiga bitta bosib sindirib olaman hozir. Mana Zaykbo'y, mana. Mana oling. Bu yoqqa o'tingchi. Mana bilan kiyib ko'ringchi. Xo'p. Izmirlikni ham kiyib oling, izmirlikni ham. Yana tashada yana. Bo'ldi, shu. Bo'ldi. Siz ko'ringchi. Hozir narsalar tashay sundukka. Uy, başdan qaraydi. Suzib. Ha, qanaqa ekan? Bo'ladimi? O, suvni tagini ko'rish mumkinmi? Yo'q, suv tagida orqasidan akula ketdi. Tashangiz, birinchi marta ko'raman. Qara, anavda dengizni tagida Pix tushish kerak-da, bitta katta qayiqlarni olish kerak harakat qilib. O'shanida, Yo, oyog'iga qara, Pixda oyog'i. Yo'q. Akula qolib ketdi. Akula yetolmaydi menga. Akula makillatib ketadi Pixda. Xo'p, do'stlar, mayli. Daraxtlarni o'g'lamiz. Juda qiziqarli bo'lyapti o'yinimiz. Sizlarga yoqadimi mana Minecraft o'ynashim bolalar? Kommentariy yozib qoldilar. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rsanglar bo'lmaydi, bunaqa kartalarni maza qilib obzorni ko'rish. Zavqi boshqachada tovalar. Zaykbek kemaga yetib keldim-ku. Prosta hozir taxminiycha kemaga kirish. O, qanday sunduklar bor ekan? Ovoz sundukda. Men turgan joyimda spawn point urib bera olasanmi yo? Turgan joyimga. Yo'q, u harakatlanib turadi, spawn point urib bo'lmaydi menimcha. Bir joyda tursamchi. Buni qanday sindiradi? Ani sindirsam tushmayapti. Mana hayron mashinaga. O, tilla bor ekan. Kirki kerak ekan deyman-da, Zaykbo'y bilan sindirish uchun. Bilmadim. Nima bilan sindirdingiz siz? Men sindirganim yo'q, hali u yoqqa yetib borganim yo'q. Yo'q, ana ular sunduklarni deyapman.
Sunduqlarni hech narsani sindirganim yo'q. Qani siz emas, ko'rmayapman. Tepaga chiq. Tepaga chiqdim mana. O'sha turgan joyingdan kelyapsan-ku. Bo'ldi. Kelaman. Tak, ana. Nardi. Zo'r narsa ekan, so'ng ichida cheksiz yuraverasiz mana. Keling, berayim. Yo'q, menga hozir toshli, asla toshdan narsalar yasab olaylik-da bitta ozroq. Bas, qarang, to'xtay. Ikki birga kirar ekanmiz, Zaykbek, o temir kirib kerak. Banan yeb ko'ramiz mana. Temir kirkan qayerdan olaman? Mana bu bilan urinib ko'raman. Ketdi, men qayta tushib ko'raydi. Mayli. Xo'p, do'stlar, ovqatlarni yeb olamiz. Akulalarni olib ket, jonga ham tegar ekan. Akula nima uncha xalaqit qilyapti? O qanday yetamayapti akulalar? Yomon tez ketaman-da mana. U yoqdan bu yoqqa o'tyapti akalar, bu yoqdan bu yoqqa. Xo'p, buga o'lib qoldim. Bo'ldi. Bo'ldi. Kiyimlar oldi. Voy, kiyimlar oldi. 3 ta akula bor ekan. Shuda. Do'stlar, qaranglar. Hozir bizning maqsad maksimalni kattartirish. Raft Survival juda qiziqarli karta. Bilmaganlar bilib qo'yaysizlar. Bu 3-epizodimiz. Biz davom etyapmiz haligacha ham. Sizlarga yoqayaptimi o'zi ham? Albatta kommentar fikrlaringni qoldirasizlar. Xudo xohlasa yaxshi ketar hammasi normalniy. Bo'ldi. Akulalar menga suvning ichida tegmayapti shota. Voy, akalar tushib ketishim mumkin. Sen ana g'avvos deb o'ylayotgandir-da ular. Ochib tur eshak. Qani, baribir. Nima qilyapti Bitta bu? to'lasini do'kib sindirmoqchiman, lekin hozircha sinmayapti. Sinmaslik effekti bordir balki. Yo'q, bilmayman hozir. Mayli, sinmadi. O, mana bu yerda oltinlar bor-u, o'tmunduk ichida bor ekan. Bu yerda yo'q, bu yerda skeletda paydo bo'lar ekan. Ehtiyot bo'lish kerak. Akulani apasiniki tiqish kerak-da. Birinchi sunduklar ochib bo'lmayapti. Men sekingina bu yerdan so'raman. Akalar, akula hozir yo'q payti orolni maksimalni kattalashtirishimiz kerak. Atrofdagi akulani o'ldirdik biz, o'zlaring ham ko'rdilaring. Zaykboy, tushasizmi? Siz ham tushib ko'ring axir. Yonidagi kattasi. Hozir shart emas menga, qiziq emas bu narsalar. Bizga mana anavda qayiq sal kattalashtirishimiz kerak. Yordam berib yuborasanmi o'ldirishga bularni? Qani siz? Ketaman. Kelyapsan? Bo'ldi. Uraman mana. Tegimizda kiyim bor ekan, katta cho'kka. Qani akulalar? Akulalar suv ostidan uraman. Bittasini urdim, bittasini o'ldirdim. Ikkisini ham o'ldirdim. Oh, nice, good. Bo'ldi. Pixchoman orolni kattalashtirib turaman, bu yerga Men katta kemaga tushaman. Yo'q, bu yoqqa hali emas. Sen ana inshoot qurishing kerak. Bo'ldi. Vaqtimizni behudaga Qurganman, Zaykboy, hammasi qurganman. Quradigan boshqa hech narsa qolmagan. Nimaga zombimi nimadir farm qursa bo'lar ekan-ku. O'sha uning uchun zombi topishimiz kerak-da. O'sha pastdagi checha, o, qandaydir izmurud narsalar bor ekan, ikki olib chiqaman ko'rasiz. Skill ana u yo'qmi? Zombini olib chiqish uchun nimadir konstruksiya. Yo'q, oddiy zombi emasdi. Ha. Qandaydir 3 dan kiyib olganmi, bilmayman, anaqa zombi kerak ekan. Bilmadimmi, qayerdan topamiz? Problema ketdi. Ey, yo'q, ur. Mana bu Titanic ekan, Zaykboy, Titanic cho'kkan kiyim-ku. Akalar, jonga ham tegar ekanda bu. Titanic cho'kkan kiyim hozircha. Bu meduzalar bor, lekin Vobshe qattiq bo'lyapti chang tog'lar. Podvalda hozircha. Podvalda takula bor ekan. Podvaldagilar ham senga yopishadimi shunda? Ha, hammasi yopishibdi. Podvalda akulacha bor ekan, yopishibdi. Shundan qochdim. Akalar, saplinglarimiz juda ko'p. Pixchon qayerdan loy blok topsa bo'ladi? Loy blokmi? Yer ostida. To'xtamiz, yer ostini ko'raman.
Yer ostida loy yo'q, faqat qum, Hmm. shunga o'xshagan narsa. Loy yo'q ekan Xo'p lekin. do'stlar, biza Pix ortiqcha kiyiming yo'qmi? U bitta sovg'a. Pushka. Suv ustiga chiqamiz aka, hozir sizni ko'ramiz. Izmirut oldim, keyin go'sht. Mana Bana topmiz aka. Boraman mana kilo. akulalar juda ko'p, chilichul ko'p akalar, chilichul. Mana zaik boy qarang mana. Bular qayerdan olding? Ashi Titanic'dan. Nice, resurslarni solib qo'ydim. Mana Manga mana bu kiyim yerda bormi? toshlar bor, zaik boy. Mana bu toshlar bor. Toshlar bilan kattalar. Yo'q, anavi kirish sunduqqa soldingmi mana kiyimlarni? Yo'q, Mana bu qanaqa blok? Qalay? Mana bu Dungion blok qanaqa blok bu? bilmasdim. Dungion blok. Bilmadim, nimadirga ishlatilishi kerak. Zaik boy qarang, mana toshlardan qurildi. Tosham ko'p. Kiyimlar hozircha. sunduqqa solib qo'yamiz. Do'stlar, bitta suv tagiga o'zim tushib ko'ramiz sizlar uchun. Akula jonimga tegdi bu. Tak. Suv ostidan suv ko'rinmas ekan lekin zaik boy. Da shunaqa ekan. Xo'p. Umuman suvni tagiga cheksiz yurish mumkinmikan? Ha, cheksiz. Qayerdan olding sen Havo baloni bor. resurslarni? Resursi anunda nima deydim men. Tak, nima edi suzib ketadigan. Sunduqlar bor-ku. Sunduqlar sindirsa anaqa o'sha yasalaydigan resurslar tushgandi. O'shanda yasab oldim. Tak. Ki zombi topishimiz kerak. Zombi keyin qanday tatim peshlari maxluq bor-ku, zaik boy. Da. O'sha ham kerak bizga. Bo'ldi, bizga boshqa ular aloqlab berolmaydi suv tagiga. Jonimga tegishli akulalar bor-ku. Mana zaik boy. Akulani o'ldirsang o'sha narsa tushadi. Bo'ldi. Obunachi chotki, xayrlashamiz. Mayli, bu epizodda sal bo'lsa ham narsalar qilib oldik. Sizlar bilan Zaik hamda Pixloq bo'ldi. Pixloq xayrlashib qo'ying, birodar. Hammaga xayr obunachilar, sizlar bilan pekisham.